Паника qilmagin, hammasi yaxshi bo'ladi. Jimgin. Qanaqa yaxshi bo'ladi, a? Mashinam arendada bo'lsa, to'lashga bir so'm pulim yo'q. Adam bilsa, o'lib qoladi masalan. Topamiz, pul topamiz. Qanaqa topasan? Menga ishon. Ha, bir yangi yilda soqqani bosarkanmiz-da, gayguy qilib, a? Shu o'ylagan narsang? Nima qilibdi? Pul ishlaymiz, dado, jinnimiz, a? Qanaqa pulchini bo'lib qolganmiz, man ko'nglimga sig'adimi shu ovsar? Bo'lmasam, pul ham yo'q, arenda ham yo'q, adini mazalari ham yo'q. Qayerqa boramiz? To'g'riga. Voy, keldinglar, rosa kech qolib ketdinglar. Kiringlar, kiringlar tezroq. Laylo-ku. Qaysi Laylo? Qizim. Rasxodlarni o'zing yopasan, bo'lmasam pulni olib qolganmiz. To'xtang. Ko'zlari juda tanish. Endi odam odamga o'xshaydi, nima? Jo'lon ko'zlarimni tana. Qara. Menga tanish ko'rinyaptilar. Severniy vokzal, Severniy qutbdan kelyapmiz, ha, qolib. Tog'lardan, bog'lardan keldim, bolajon. Chiqing, bolajon. Keling, bolajon. Voy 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 voy. Umuman shart emas edi, jonim, ovora qilib odamlarni. Ke. Wow, ayvachi 10. Anaqa qolgan pullarimizni qachon berasiz? Voy, esimdan chiqib qolibdi. To'xtang, hozir beraman, bir minut. Jonim, kutmagan edim, rahmat. Maniki bu. U menga faqat sizni sevaman, sizdan boshqasi kerak emas degandi. O, ana, ko'rdingmi? Endi kim qanaqaligini ajratib olding. Bolalar, ishlayapsizlarmi? Ana klient ham keldi. Hozir. Qorbobo, qor xizmatlarimiz bor, qayerga borish kerak, aka? Buyoqqa. Man senga nima qilyapman? Tezlarli, buyoqqa hozir ko'rsatib qo'yaman. O'lding, o'lding, o'lding. Hammasi yaxshimi? Yaxshi, man sen qiz bolacha kiyinib hammadan kaltayib yuribman. Bo'pti, kiya qo'ygan kiyimlaringni klient kelgan kutyapti. Chiqaray, hozir chiqaman. Bo'pti. Ho, qizalog'im, tog'lardan, bog'lardan. Bas, bolalarimga, mana bu katta o'g'lim Behruzga, mana bu Botirjonga hozir man chaqiraman deb o'zinglar chiroyli qilib tarbiyalab qo'yasizlar, xo'pmi? Hozir to'xtab turinglar, shoshmay turinglar. Hayyo, biron narsasi man aralashtirma, yo'q. Ha, bir marta tashlasa qilmaydi. Yo'q dedim, yo'q. Mashinani qanaqa sotmoqchisan, mashinani? Arendani qanaqa yopmoqchisan? Adenga nima deysan? Voy voy.